Sen nima qilyapsan yana? Dalolat beradi. Ha? Boisi, bu Nima davlatga to'polon qilyapsan? pul yuvish kanallari O'tir joyingga. pul keladigan davlat Hı? sifatida qarala boshlagan. Shuning o'zi banklarga e'tibor O'tir. qaratish zarur bo'lgan Nima bo'lyapti? indikatorga aylangan. Ha? Nima to'polon qilyapsan? Nima mollarni kavlayapsan? Monqora tutib yuborganingni qara, hamma yo'q. Ha? Uraymi? На что А? должны банки быть Yerga qara men gapirganimda. 2022 yilning fevralida O'zbekiston Adliya vazirligi Karimov O'zingdan ajratilgan ketasan. mablag'larni mamlakatga qaytarish Kechirim so'ra. Fransiyadan 10 million AQSh Bo'l, dollari O'zbekistonga men qara. qaytarilgani, yana Boshqa qilmayman de. 1 million AQSh dollari qiymatidagi aksiyalar Bor ket. O'zbekistonga Tur o'rningdan. qaytarishga tayyor ekanini bildirgandi. Qaytib bunaqa qilma, xo'p? Ammo bu pullarning Tur o'rningdan. ularning nimaga va qanday sarflangani borasida Bor ochiq ket. hisobot mavjud emas. Andijonda radarlarga urush e'lon qilgan fuqaro Tur. tarmoqlar qahramoniga aylandi. Bloger Hoji Akbar Nosirov o'zbek tiliga bag'ishlangan Tur o'rningdan. kechirim so'radi. Rossiyada hammomdagi migrantlarga uyushtirilgan reyd tufayli Qirg'iziston